Çe, bir yuz to'qson to'qqizinchi qism tabib bergan tavsiya naql qilishlaricha bir kishi tabibdan so'radi dori darmonga ishim tushmasligi uchun nima qilishim kerak tabib unga dedi behuda dori ichma pishib yetilmagan mevalarni yema ovqatni yaxshilab chayna faqat o'zingga yoqqan narsalarni ye ovqatdan keyin sovuq suv ichma qorning to'q bo'lsa ustiga ovqat yema kunduzi ovqat yegandan keyin uxlama kechasi ovqatlangandan keyin biroz toza havoda sayr qil ziyoviddin rahimning baxtli hayot sari kitobidan